Toshkent viloyatining Parkent tumanida yashovchi 1978-yilda tug'ilgan muqaddam sudlangan shaxs bog'dorchilik va chorvachilikka ixtisoslashgan fermer xo'jaligi rahbarining ishonchiga kirib, unga tanishlari orqali Ipak yo'li aksiyadorlik innovatsion tijorat bankining Chilonzor tuman filialidan 3 milliard so'm miqdorida kredit ajratilishiga yordam berishni va'da qiladi va xizmati evaziga umumiy kredit miqdorining 10%ini berishini so'raydi. Davlat xavfsizlik xizmati xodimlarining iqtisodiy jinoyatlarga qarshi kurashish departamentining Toshkent shahar boshqarmasi bilan hamkorlikda o'tkazgan tezkor tadbirida firibgar shaxs so'ralgan pulni 28 ming AQSh dollari ekvivalentida olgan vaqtida ashyoviy dalillar bilan ushlandi. O'zbekiston Respublikasi Davlat geologiya va mineral resurslar qo'mitasi huzuridagi kon geologiya faoliyatini nazorat qilish inspeksiyasining Farg'ona mintaqaviy inspeksiyasi mansabdor shaxslaridan biri qum shag'al qazib olish faoliyati bilan shug'ullanuvchi mas'uliyat cheklangan jamiyat rahbariga Markaziy Farg'ona suv ombori atrofidagi qum barxanlaridan litsenziyasiz foydalanishiga ruxsat berish va yuqori inspeksiyadan bo'ladigan tekshiruvlarni hal etish evaziga 5600 AQSh dollari olgan vaqtida Davlat xavfsizlik xizmati va departamentning hududiy boshqarmalari xodimlari tomonidan ushlandi. Tergovga qadar tekshiruv harakatlari davomida mazkur mansabdor shaxs muqaddam ushbu maqsadlarda 5000 dollar olganligi ham ma'lum bo'ldi. Toshkent viloyati Bekobod shahar hokimligining mansabdor shaxslaridan biri ayollar daftari ro'yxatida turuvchi fuqaroga hokimlik balansida bo'lgan 2 xonali uy ajratilishida yordam berishini aytib, evaziga 5000 AQSh dollari talab qiladi. U so'ralgan pulni olgan vaqtida Davlat xavfsizlik xizmatining Toshkent viloyati bo'yicha boshqarmasi, viloyat prokuraturasi va departament xodimlari tomonidan ushlandi. Hozirda mazkur shaxslarga nisbatan jinoyat kodeksining tegishli moddalari bilan jinoyat ishlari qo'zg'atilib, tergov harakatlari olib borilmoqda.